Assalomu alaykum. Salohiddinov kanalining aziz obunachilari va bizni uzoq yaqindan kuzatib turgan birodarlar, chorva ishqibozlari, YouTube ishqibozlari, hammalaringa kun xayrli bo'lsin. Hafta kuniga chorshanba 5 iyun 2024 yil. Biz Farg'ona viloyati Yozyovon tumani Yozyovon chorva bozoridan akalar semiz buqa, boqma buqa qilib chiroyli qilib videorolik qilib beramiz, hurmatli akalar. Birgalikda narx-navolar bilan tanishib chiqamiz. Bozorni ichkarisidan aylantirib, u nariyoqda butun mana shu bozorda nar tomonda oxirlarda semiz buqaga yetib boramiz, hurmatli akalar. Videoni 300 bormi ko'rsanglar, xudo xolisa chiroyli narxlarda bo'lsa, uni ko'rib birgalikda albatta tanishib chiqamiz. Har chorshan bozorimiz bo'ladi, qiziqqan akalarimiz kelaverasizlar. Buqa bozori, xudo xolisa boqma buqa deysizmi, semiz buqa, siz xohlagan razmerda topasiz akalar. Vodiy bo'yicha nomer 1 bozor desak ham bo'laveradi, Yozyovonda markazda bu. Qani sizlar ko'p kutilmagan holatda biz so'nkani boshladik. Hurmatli ukalar, mana shu buqaga savdo bo'lyapti hozir 13 million so'mga. 13 millionga sotilmay turibdi jonivor. O'zimizni mesni jaydar ola buqalardan ekanda. Shunaqa. Harakat necha oylik bo'lsa bu? Yoshidan o'tganmi hozir? Bo'zayga. Yoshiga yetmaganmi hali? 9 oylik. 9 oylik yoshiga yetib qolganda pashti. 1 yoshdan ham o'tib qolgan bo'lishi kerak, adashmasam shoq chiqdi. Jonivordi. Mana bu tani qopqa topib qo'ygan. Qancha savdo qildi qora aka buni? Savdo qildimi? Necha pul berdi bozor? 15 ming yetdi. Jonivor 15 ming 700 ming so'm pul berdi. Mana shunga. 15 million 700 ming so'm. Holatlari yaxshi, lekin shu 400 kiloni atrofida yuvib bersa ham 400 kilo bo'lishi kerak, adashmasam. Shunaqa hurmatli akalar. Imkon boricha tezda-tezda ko'rsatib o'tib ketaman. Semiz buqaga tezroq yetib borishga harakat qilamiz, hurmatli akalar. Ko'raverasizlar. Mana sotilgan bo'lsa sotilgan variantini ko'rsatib beraman, lekin. Nech million sotildi? Sotildimi qora aka? 16.5ga. 16.5ga oldingiz a? Rahmat. 16 million 500 mingga olibdi mana shuni. Chiloq nech kilo ko'ryapsiz aka? Nech kilo chiqadi? Jivoy bo'lsa. 450 bormi? Chiqsa kerak. Chiqadi a? 450 da atrofida, rahmat. Buqa yaxshi jonivor. Mana olish takam ipini almashtiryapti u yerda. Mana shunga. Qaysi mashinaga savdo bo'lyaptimi? O'rtadagi. O'rtadagi ham necha pul? Yo'q, yo'q. 80 gaydan qilmagan gapni olyapti. 1600. Bu do'koniga. 16 million 600 ming so'mga savdo bo'lyapti ekan mana shu yerda mana shu. Sotilmay turibdi jonivor. Buni qaranglar. Yo'q, aka bo'lmaydimi? Jonivor. Mana shu 400 dan yuqori bo'lish kerak, jiboy bo'lsa adashmasam 450 da atrofida. Salohiddinov aka. Ha, mana mashinaga qatnab. Nech pul savdo qilyapti? Savdoga baraka. Nech pul berdingiz? 14 million 400 ming so'm, rahmat. Baraka topibmi? 14 million 400 ming so'm. Mana akamiz. Hurmatli akalar, hozir ko'rsatayotganim ola go'sht bo'lib qolganidan, qossob akalarga ham tushaveradi lekin, bemalol olib borib so'ysa ham bo'laveradi qondan lekin. Qurbon hayitigacha bor, qurbon hayitda so'yadiganlardan lekin mashinalar. Bugun holatlari juda ham yaxshi, endi odamlar ko'p. Kuratchi bormi shu yerda? Kuratchi bormi? Bor, bor. Ikki kura. Tarozga qo'ymadingizmi? Tarozga qo'yilmagan. Primerni taxminan aytib o'tib ketamiz, hurmatli akalar. 450 dan 500 gacha ko'ryapman-da, yerga yaqin ekan jonivor, lekin semiz ekan, yetibosh zo'r ekan. Juda ham yaxshi. Yerga yaqin narsa semiz bo'ladi-da, o'ta semizdan ekan. Ko'raverasizlar mana semiz buqagan tikildi, yani tezda tezda ko'rsataman faqat. Hurmatli akalar. Sizlar ko'p kutirmang. Ana qaradilar, jonivor ustiga chiqib bemalol yotib oladigan bo'lib qolibdi. Sizlar nechi pul aytyapsizlar bunga? 28. 28 million narx aytilyapti. Qancha savdo qildi bozor? 25 gacha kam savdo qildi lekin. Kaltak ishlatmay turing. Jonivor dumbasi olibdi akalar. Nima deyapti buqa? Buqa dumbasi olgan lekin. Yerini ichgani.
Tarozga qo'yib ko'rmadingizmi, qora aka? Tarozga qo'yilmadim. 800 kilo chiqadimi? Yo'q. Chiqmaydi-a? 750 kilo deyapti akamiz endi. 750 kiloning atrofidagi bu qo'y ekanda jonivor. Bu qarada jo'y bo'lsa-da, bo'yni ham juda chiroyli semiribdi. Bo'yniga ham bir e'tibor qilasizlar. Holatlari zo'r lekin. Jonivor hammaga nasib qilsin deb qolamiz. 25 millionga sotilmay turibdi, jichcha akam. 25 million. Yaxshi. Angus, Angus nechi pul deyapsizlar? Assalomu alaykum. 30 deyapsiz. 30 deyapsiz. Qancha savdo qildi? Savdosi. 24 dan jichcha o'tdi. 24 dan ozgina o'tdi. Hurmatli ukalar, uni ko'kraklarini qaranglar. Yerga yaqin, lekin go'shtlar, xudo xolasa. Go'sht yo'nalishida. Kuratishi bormi? Ya bo'l taqvarin buzgan ha? Kuratish buzgan ekan. Maşallah, 24 milyon yüz satılmadı hürmetler ki gelir. Bunu kadarıyla. Polvan narsa da bunlar ama. Yerge yakını, lakin bu da güçtor. Güç yönelişi, bu da canı var. Dümbe sovarken bir yana. Dümbe de yaptı bu var ki. Üstüge çıkıp hem oğlum. Kart oyna, bu troll edik önce öyle yaptı. Şahmat mı? Şahka mı? Hullas. Yok mesela kürpen, tuşa, cattı oğlu edin, yatı olsaydım bunu herhalde. O bana kesin gidersin, nasıl kısın deyken hemen gelsin. Ben şimdi kapalardan bakış. Ana hürmetli akeller, soğudan yan zor. Hala ciddiyken 25 milyon diye doğdu. O şey 25 milyon gibi soğuda böyle yaktılar. Maşı bu koca, 750 kilo atrafı da yaptım, akamız. Maşı bu koca, o yegâsız hala soğudan 750 de atrafı da diye doğdu. Tirik vaznga jivoy bo'lsa hurmatli ukalar. O sotilganini bog'lab qo'yishdi-da, u yangi pillarda hozir egalarini topsak chekib so'raymiz. Imkon boricha albatta qo'ldan kelganicha siz aziz obunachilarga ma'lumotni yetkazamiz. O jonivor nima qaraylar? Siz dehqonsiz hozir. Tepadan ko'rsatib qo'yaman sizlarga. Semiz bu qolardi borki, mana shu ham yomon semirib olibdi. Jonivor nima deyapti uni qaranglar turishini. Ana bo'lmasa. Yehe. Fil bo'lib ketdi, fil. Bu qaranglar tomosha qilib mazza qiladigan bo'lib qoldi-da, lekin. Savdosini olaman, necha pul savdo qildi ekan. Amaki nechi pul berdingiz savdoga bar aka? 25 million. Rahmat. 25 million so'm mana shu bu qo'ygan hurmatli akalar. 25 million so'm dumba savorgan variantidan lekin hurmatli akalar. Jonivor buni qaranglar. Kuratishi buzganmi qora aka buni? 71 million bo'layapti. Ana uchtasi 71 million. Kuratishi buzganmi? Salohiddin o'z aka. Kuratishi bormi hozir? Bor aka. Kuratishi buzibdi mana akalar. Filni bolasi bo'lib ketdi-da, filga o'xshab semirib ketdi jonivor. O'z boqdingizmi aka? Bir yil turgan aka. Bir yil turgan, ha? Bunaqalar ayollarni. Jonivor hammaga nasib qilsin deb qolamiz, hurmatli akalar. Ular qiziqishmaydi-da, jonivor, jonivor. Barakasini bersin, barakasini bersin. Juda ham zo'r lekin. Oldu tamam, kükürelerini kalırlar. Yakşı. Değil mi çırağıyla? Rahmet. Salamat buluyorlar. Anakeler, bak da uçuğu ya hali soda boyandı da. Maşin bile maşin. Ya maşin uçuğu maşin ya. Uçuğu ya 71 milyon soda akı gene gene. Nargi özünü semizdi. 25 akı gene gene. John Boy Manuel Mutu semizdi. Anakeler bu kadar değil mi? Kursatı var oranız. Çekil. Ana. Ben şimdi hiç biliyorsam atıldı bilmediniz mi? Yani gibi tabağı olup koyacağım. Ne hiç biliyor? 47 milyon. 47 milyon. Bana olabı lan. Orta diye gibi mi? İdari. O şey kottas. Kottas. Bana 47 milyon diye hatta gelmiş. Maşın bile.
Ana shaka, oldi turgan mana shu katta 47 million so'mga baraka bo'libdi. Juda ham zo'r lekin. Ana bo'lmasa. Semizlik ham zo'r lekin. Ana kimda? Yaxshi. Respa. Qani ko'rsataman. Mana jona mashina sherigi. 47 milliondan endi bo'lib qo'yasizlar o'zlaring mashina bilan. O, nargi. Ikkitasi sotilganda jopiga. Mana ola ham yomon semiz bo'libdi lekin. Yelgani yorib, juda chiroyli bo'libdi lekin. Bu sotilibdi makalar bu? Nech bu? 21 million 900 ming, ha? 21 million 900 mingga sotilibdi. Baraka bo'libdi jonivor. Yelkani yorib yoribdi-da lekin nihoyatda 2 kilo 260 kilo jonivor. Bitta. Nima qara? Sotilibdimi? 21 million 900 ming. Ha, sotib olyapsizmi buni? 21 million 900. Zo'r sotilganda ekan. Qana ko'rinyapsizlarga bilmadim, ammo oldidan ko'rgan odam vabshe yorib olgan borki, dumbani ham savorgan ba'da. Hozir mana tepasidan ko'rsataman. Oyata chiroyli semizlar. Bemalol tuxum qo'yib qo'ysa turaveradigan bo'lib qopti. Mana ham shunaqa, mana ham endi yelkasini yorish xonasiga kelibdi. E, buni ham olib qo'ying usta. Nech pul bo'libdi? 19.5 million so'm, hurmatli ukalar. Sotilgan xonasidan ajanda. O'zimizni mesni jaydarib qolardan ajan. 19 million 500 ming so'mga sotilgan. Grifotlar chiqqan ekan, grifotlardan ham ko'rsatamiz. Sotildimi aka bu? Nech bu? 40 million 200 ming bo'ldi ku. Nargi ko'mi? 40 million 200 ming so'mga olibdi akamiz. Jonivor nasib qilsin ilon, grifot. Mana oq bosh ekanda, belli yoloq deb qo'yadi oq boshlardan. Mana grifot shekilli. Ha, mana grifot. Shunaqa. Nargisi oq bosh ekan-a? Bunisi grifot. Bunisi grifot, juda ham zo'r. Alloh barakasini bersin, nasib qilsin Salohiddiningiz aka. Juda ham yaxshiligi. Hammamizga nasib qilsin akalar. Bular yerga yaqin bo'ladi-yu, lekin effekti zo'r bo'ladi buning. Lekin boqqan akalarimizga qani bitta kommentariyada yozib qoldiramiz. Qanaqa effekti bo'ladi akalar? Go'sh yo'nalishida-da bular ham nasldor bo'lib qoladi bular ham. Go'sh yo'nalishida nihoyatda zo'r go'sh bo'ladi bulardan ham. Yerga yaqin, lekin yerga yaqin bo'lsa ham ana shug'ullangan salga borib shug'ullanadi-yu, odda shunaqa bo'lib tummalar bo'lib chiroyli semiradi bu ham. Shunaqa hurmatli akalar, sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar. Endi bozorni bir qator qo'ldan kelgancha ko'rsatib o'tdik. Xato va kamchiliklar uchun ming bor uzr so'raymiz akalar mana. Bozorimiz har chorshanba bo'ladi. Qiziqqan akalarimiz kelib kelaverasizlar. Rahmat e'tiborlaringiz uchun. Sog' bo'linglar.